Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Psixologik parhez yoki men ham ozishni istayman degan video ruknimizni bugun 7-chi darsini muhokama qilamiz. Semizlik sizga xizmat qilyaptimi deyilgan mavzu. Umuman psixolog bu nima deganingiz? Semizlik ham insonga xizmat qiladimi deysiz aniq. Psixologiya ilmini ilmiga asoslanib sizga bir narsani aniq ayta olaman. Sizning tanangizni ushbu holati sizga xizmat qiladi. U qanaqa holatda? Xuddi o'sha holatda sizga xizmat qilyapti. Undan yaxshirog'i, siz kutgandaqa yaxshirog'i, undan yomonroq emas. Xuddi shu holatda. Buni bir mening qabulimga kelgan bir qizning psixologik lavhasidan sizlarga tushuntirib beraman. Mening qabulimga kelgan bir qizni hayotidagi voqealar haqida aytib beraman va sizlarga tushuntirib beraman. Men 26 yoshman, dedi mening qabulimga kelgan qiz. Opa, men 160 kilogramman, dedi. Yoshligimdan men semizroq qiz edim. Maktabga ham olib ketardim. Uyimizda har doim urush bo'lar edi. Dadam, men kelishimga non olib kelib qo'ymaysizlarmi? Deb baqirib ketardilar. Onam ikkita ishlardilar. Va bir kun mas bir kun onam yig'layotganligini ko'rib qoldim. Onam endi bizning dadamiz uyga kelmasligini aytdilar. Bizning dadamiz boshqa oila qurganligini aytdilar. Men dasturxonga o'tirib ovqatlana boshladim. Qancha ovqat yeganimni bilmasdim go'yo. Lekin bilardimki, ovqat yeganimda bu fikrlar kamayotganini. Onam ko'p yig'lardilar. Hattoki har kuni bildirmasdan yig'lardilar. Men esa ko'p ovqat yeridim. O'zim bilmay qolib ovqat yeridim. Mening dadajonim har doim ma'samo uyga kelib turardilar. Har kelganlarida mening bu semizligimga nafrat bilan qarardilar. Bir kuni onam meni ko'zimga qaradilar-da, bir kun sana meni tashlab ketasan-a? Dedilar. Qanaq qilib men onam tashab ketaman. Va o'sha kuni bizning uyimizga sovchi kelganligini men tushundim. Onam menga ozmasang bo'lmaydi qizim dedilar. Ammo undan oldingi gap meni o'z iskanjasiga olib bo'lgan edi. Sen ham meni tashab ketasan dedilar onam. Va meni qutqaradigan bitta holat borligini tushunib yetdim. Men semiz bo'lsam, meni hech kim turmushga olmas ekan. Bu narsani hozir tushunib yetdim. Lekin o'sha paytda vaziyatni yechish uchun semiz bo'lsam, hech kim meni turmushga olmasligini tushunib yetgan ekanman. Buni men hozir tushundim. Va men yana bir necha 10 kilogrammlar semirib ketdim. Zemin sopa dedi bu qiz. Men zo'rg'atdan asinovkaga borib odamlarni kuzatib o'tirib qaytib kelaman. Onam otam ketib qolganlaridan keyin qand kasalligiga duchor bo'ldilar va olamdan ko'z yumdilar.
Meni semizlik qo'mdi. Har kuni qiladigan ishim ovqat yeyman, ovqat yeyman. Ishlashga, yurishga, mana shu tanamni ichidagi yog'larni ko'tarib yurishga qurbim ham yetmay qoldi. Ammo bilasizmi? Bir kuni mo'jiza ro'y berdi. Asanovkada yig'lab o'tirganimda bir yigit juda ham ko'zlaringiz chiroyli ekan. Nimaga yig'layapsiz dedi. Hayotda birinchi marta kimdir meni ko'zlarimga boqqanini, men ham inson ekanligimni tushundim. Otamni oilali bo'lib meni uzoqlashib ketganiga bir necha yillar bo'lib ketdi. Onam yerga qo'yganimga bir necha yillar bo'ldi. Ammo meni bitta do'stim, hayotda yashash uchun yordam bergan bitta do'stim men bilan qolgan edi. Bu semizlik edi. Bu ovqat edi. Sevin sopa, men undan voz kechadigan paytim keldi. U meni dushmanim bo'ldi o'sha paytda. Agar onam menga qarab, meni ko'zimga qarab, sen ham meni tashlab ketasan deganlarda, yo'q, men sizni hech qachon tashlab ketmayman. Men turmush quraman, ammo tashlab ketmayman deyolganimda, men semizlikka qadam qo'ymas edim. Otam boshqa oila qurganida, men uni yomon ko'rib, ovqat yeyorganimdan voz kechib, bu taqdir ekanligini tushunganimda, men semirib ketmas edim. Meni semizligim avvalo onamni oldida qolish uchun otamning go'yoki bizga qilgan xiyonatini unutish uchun bo'ldi. Va to'g'ri aytgan ekansiz, Ibn Sopa. Semizlik muammo yechishim uchun, ana shu hayot muammolarini ovqat bilan yeb, ammo yetishmasligim uchun bir yechim bo'lgan ekan xolos. Va odamlarni kuzatib o'tirganimda, meni ko'zimga, yig'layotgan ko'zlarimga qaragan o'sha yigit menga qaradida, siz baxtli bo'lishga loyiqsiz, yig'lamang deb yugurib avtobusga chiqib ketdi. Bilasizmi, Ibn Sopa, shundan beri har kuni vaziyatman. Sababi yugurib avtobusni oldiga chopaman. Balkim o'sha yigit o'tib qolarmikin deb o'ylayman. Meni hayotga sevishga o'rgatgan bitta so'z, ko'zimga qarab yig'lamang, siz baxtli bo'lishga loyiqsiz degan insonni yana bir marta ko'rgim keladi, Sevin Sopa. Bilasizmi? U meni semizligimga qaramadi. Ko'zimdagi yoshlarga qarab aytdi. Men esa o'zimni ko'mdim. Hammani tuproq ko'msa, men o'zimni yog' bilan ko'mdim. Ammo shu bugunda men chiqib ketaman. Shu bugundanoq yog' meni ko'mmaydi. Tuproq ko'zimga tushmagunicha men o'zimni ko'mmayman, dedi bu ayol.